Bizni ilmiy ishingizda kamchiliklar bor. Sizni esa tabriklayman. Rahmat. Bizni sohamizga sizdek fidoiylar kerak. Albatta. Harakat qilaman. Davom eting. Mayli. Juda yaxshi. Sog' bo'ling. Omad sizga. Rahmat. Hali shoshmay tur. Sen bilan hisoblashaman. Yoqib yuboraman bugun hammasin bo'ldi yetar endi shuncha kuyganim ustidan chiqmasa yurgan va'dasin nahot ayriliqqa kimsa sevgan yoqib yuboraman bugun hammasin bo'ldi yetar endi shuncha kuyganim Üstüden çıkmasa yürgen vadesin Nahot ayrılık kömse sevgen Köylümün köçesi hullar bugün Bevafa dil çıktı izlep topganın Öksigen yürekte ismin büs bütün Nahot ayrılık kömse sevgenin Yaxshilab tanib ol. Tanib oldim. Ma, ehtiyojlaringni ishlatib turasan. Taqdirga tan berib bo'ldingmi taslim? Ko'nglingdek yuragim ettingmi yarim? Men ko'ketaversam intikib yig'lab, nahot ayriliqqa ko'msa sevgan. Men ham ketyapman da xush qol endi sen Ma'nosiz ko'zimda yoshlarim limlim Majnundek xoksor sevdim axir men Nahot ayriliqqa ko'msa sevgan Ko'nglimning ko'chasi xullar bugun Bevafa dil chiqdi izlab topganim O'ksigan yurakda ismin büs bütün Nahot ayrılıkka könse sevgenim Asta sekin xotirasini yo'qotyapti. Ishini a'lo darajada bajaryapsan. Ish qilib ishimiz nimasi chiqmasa bo'ldi. Muolajalarni qilsak, tez orada o'ylagan maqsadlarimizga erishamiz. Ularni davom ettir. Bevafa, vafalaring qani, dardimga davolaring qani. Bevafa, vafalaring qani, dardimga davolaring qani. Bevafa, vafalaring qani, dardim. Siz
kasbingizni suiiste'mol qilganligingiz uchun hibsga olindingiz. Bevafo, vafolaring qani qani.